Assalomu alaykum hurmatli obunachilar. Bugun sizlarga ana restoran etiketi bo'yicha qanaqa qilib biznes partnyori yoki taklif qilingan mehmonni kutib olishni o'rgatamiz. Birinchi navbatda keladigan mehmonimiz agar namol ayol kishi bo'ladigan bo'lsa yoki yosh qiz bo'ladigan bo'lsa, biz albatta vohliroq kelib, joyi tanlab, joy olib qo'yishimiz kerak. Shundan albatta biza mehmonni chaqirgan inson, ya'ni men hozirgi holatda o'tirgan joyimizni eng yaxshi joyi chaqirilgan mehmonga tavsiya qilishimiz kerak. Orqa tarafimizda agar zal bo'lsa, zalga orqamachasi o'tirishim kerak. Shunda zalga qarab, bizning mehmonimiz kelib, eng yaxshi zaldi joyi unga tavsiya qilinadi. O'tirgan paytimizda hech qanaqa menyu bo'yicha ovqat zakaz qilinmaydi. Albatta, keladigan mehmonimizni kutamiz. Chunki bunaqa holatlarda mehmonni noqulay holatga qo'ymaslik uchun mehmon kelgandan keyin menyu taqdim qilingandan keyin birgalikda zakaz qilinadi.